Endi astronomik hodisa haqida aniqroq aytadigan bo'lsak, joriy yilning 25-oktyabr kuni yer yuzi aholisi quyosh tutilishini kuzatishi mumkin. Mazkur jarayon O'zbekistonda 2 soatdan ziyodroq vaqt davom etishi aytilmoqda. Bu haqda O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Mirzo Ulug'bek nomidagi astronomiya instituti mutaxassislari ma'lum qildi. Xo'sh, quyosh tutilishi kunning qaysi mahaliga to'g'ri keladi? Insonlarga bu hodisaning zarari yo'qmi? Muxbirimiz soha vakillari bilan uchrashib, mavzuni o'rgandi. Quyosh tutilishi deb quyosh yuzasining ma'lum bir qismi oy tomonidan to'silish holatiga aytiladi. Qayd etilishicha, joriy yilning 25-oktyabr kuni quyosh tutilish hodisasining to'liq fazasida sodir bo'ladi. Ya'ni quyosh yuzasining 82%ini oy to'sadi. Buni Islandiya va Grenlandiya oroli, Afrikaning shimoli-sharqiy qismi, Yevropa, Yaqin Sharq, G'arbiy Sibir va O'rta Osiyo mamlakatlari aholisi kuzatishi mumkin. Yer shari bo'ylab mazkur jarayon 4 soatdan ortiqroq bo'lib, O'zbekistonda esa quyosh tutilishi 2 soatdan ziyodroq davom etadi. Quyosh tutilishi bu barchaga birdek qiziq bo'lgan astronomik jarayon sanaladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, o'zbekistonliklar mazkur hodisada quyosh yuzasining 68%gacha bo'lgan qismi oy tomonidan tutilishiga guvoh bo'lishlari mumkin. Toshkent vaqti bo'yicha quyosh tutilishi 15:23 boshlanadi va bu paytda quyoshda gorizontdan balandligi 22 gradusni tashkil qiladi. O'zbekiston hududini deyarli barcha hududida 17:30 da quyosh botadi. O'rtacha hisobda quyosh tutilishi esa 17:38gacha davom etadi. Ya'ni quyosh botgandan keyin ham quyosh tutilishi yana ozgina payt davom etadi. Aynan shu sababli O'zbekiston hududidagi aholi punktlarining hammasi quyosh tutilishini to'liq tugashi emas, faqatgina o'sha ma'lum bir asosiy qismini ko'rish mumkin. Quyosh tutilishi hodisasining insonlarga zararli tomonlari bormi yoki yo'q, uni kuzatishda qanday qoidalarga amal qilish lozimligi xususida ham mutaxassislar atroflicha ko'rsatmalar berishdi. Quyosh tutilishi inson hayotiga bevosita ta'siri yo'q va bu xavfsiz narsa. Bu oddiygina o'sha quyosh va oyni o'zaro orbitalarini kesishidan hosil bo'ladigan voqea hisoblanadi. Va quyosh tutilishini kuzatishda insonga xavfli bo'ladigan va beriladigan tavsiyalar bor. Bulardan birinchisi, hech qachon optik qurilmalar orqali quyoshga bevosita qaramaslik kerak. Chunki optik qurilmalarning juda ko'pchiligi quyosh nurini yig'ib berishga mo'ljallangan hisoblanadi va yig'ilgan quyosh nuri kuchli bo'lib, ko'zga tikla bo'lmas darajada zarar yetkazishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining hamma hududida qisman quyosh tutilishi deyarli bir xil fazada kuzatiladi. Quyoshning botib ketishi tufayli ba'zi hududlarda tutilishning umumiy davomiyligi amalda kamroq bo'ladi. Shahribon Hojiyev va Ilyos Zamonov, Yoshlar.